Assalomu alaykum, obunachilar. Mana navbatdagi zinamizni qurib bitkazdik. Bu zinamiz haqida ozgina ma'lumot berib o'tamiz. Bu zinamizni joyi bunaqasiga 180. Zinamizni eniga keladigan bo'lsak, 85 dan. Ступенька miz 29, balandligi 15.3. Har qanday joyga zina qilsa bo'ladi. Muammosi yo'q. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, doimo aloqadamiz. Bu joyimiz Toshkent viloyati, Oqqo'rg'on tumanida. Mana navbatdagisi ham xuddi shunaqa. Bu joyimiz o'sha kottejlar, 2 sotuq, 1,5 sotuq, xuddi shunaqa joyga. Joydan unumli foydalanishgan. O'ta аккуратный, chiroyli zina bo'lgan. Kottejlarimiz bu yog'iga davom etadi. Biz zina qilishda davom etamiz. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, doimo aloqadamiz. Nomerni video tagiga qoldiramiz.